O'zimga ham bitta нормальный atir olishim kerak. Tillo parfumni joyi shet ekan-da. Yo'q, keling. Hormanglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. So'rashlaringiz boshqacha, tinchlikmi aka? Qizlarni o'ziga tortadigan нормальный atirlaringizdan kerak. Ana shu gapni bekor gapirdingiz-da. Bitta atir beraman, qizlar qaramasa aytaverasiz. Ko'rsating. Ko'rsataveraymi? Ber. Sirli atir davomi bu? Bunaqa 18 yoshda o'tganmisiz? 22 ga kiryapmiz. Bo'ldi, tushundim sizni. Asa siz bu fleshlar ichingizga qaraganda cho'ta bo'ydoqqa o'xshayapsiz. Albatta. Уже bilyapsiz, sachib ko'rganim yo'q hali. Bitta sachaman. Bitta havoda eslab boring hidini, keyin qaytib eslanmaysiz. Только feromon keladi sizdan. Boradi oldingizga. Siz hid emas, bu sizoq hidi edi. Mana. Dubaydagi original tozasi. Hidi o'ziga tortar ekan. Nima dedi hozir? Gapirdimi, qattasiz deb? She'r aytib yubordi. Voy dod. Maza qildim mana bu hidiga. Bittadan bosaylikmi? Bering bitta menga.